koronavirüs epidemiyasiga qarshi respublika komissiyasini ayrim fuqarolarni transport haydashlariga cheklov qo'yilganligi munosabati bilan tuman prokurorga qarashli 2 sektor mahallalarida mahallalarni aholisini qo'llab-quvvatlash borasida qishloq xo'jaligi mahsulotlari yarmarkalari uyushtirildi. Bunda asosiy maqsad fuqarolarimizni o'z uylarida epidemiya osoyishtaligini saqlash, uydan chiqmaslik, shuningdek shaxsiy gigiyenalarga rioya qilish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularni arzon narxdagi oziq-ovqatlar bilan ta'minlashdan iboratdir. Shuningdek, bu tuman prokurori sektorga qarashli barcha mahallalarda shunday yarmarkalar tashkil etilmoqda. Bunday yarmarkalarni tashkil etish davom etadi. Sektorda boshliqlari bizani uylab qarilar uzoqqa yurmasin deb bozor qimmat mana shu yerga hamma narsani chiroyli sifatliklarini olib kelib bizaga berishyapti. Mana tuxumlar, kartochkalar ham silliqqina chirmagan chiroyli kartochkalar 2750 dan berilyapti. Hamma narsa Allohga shukr yetkazib bozorga chiqib yotmayapmiz. Yonginamizga domlarimiz yoniga olib kelib berishyapti. Baraka topsin kattalar, baraka topsin. Iloyim mana shu kasalchiliklar ko'tarilib ketib bolam. Iloyim xalqimiz yana boshqatdan sog' salomatgina bozorlarimizni qilib yurishga Alloh nasib etsin hammamizga.